Eshigini tagiga kelsam ham chiqib turmabdi. Ish qilib tayyor bo'lgan bo'lsin-da. Hoji! Tezroq chiqavermabdi bu ham. Hozir keldi shekilli. E to'xta hoji. Ha ketyapsan yana kechikirgan, odat qilib olding ko'chaga chiqishdi. E, aralasholmagin, qayerga ketayotganimni o'zim bilaman. Yosh bolamanmi senga men? Ha bu akasi ham aralashaverar ekanda hamma ishga. Jigarim ekansan, jonim achigandan gapiryapman senga. Bu yurishing oxiri voy bo'ladi. Bu ko'chadagi oshnalaringga ishonmagin. Yaxshi yomon kuningda akang turadi oldingda. E, aqllilik qilma menga. Qani tek qo'yib beraychi, qayerga dov bor ekan. Bu ko'chadagi oshnalariga ishonyapti. Boshiga bir tash tushganda oshnalari ham tashlab ketganda ko'ramiz uni. Akang ham ja mijg'o odamda chiqishing qiyin bo'ldi. Ke, gapirma shuni. Qayerga boramiz o'zi? Shundan gapir. A bugun o'zi zo'r bitta banket bor, o'sha yerga boramizda. Bo'ldi, ketdik bo'lmasa. Qani, kiringchi. Sizlar xonaga kirib turinglar. Qolmadinglarmi? Joy yoqdimi? Bo'ldi, endi kayfiyatingni ko'taring. Ke, bo'pti, ko'p gapirma. Tanish meni yaqinim bo'ladi, Shahzoda. Tanishganimdan xursandman. Meni oshnam, Hoji. Tanishganimdan xursandman. Kayfiyatni ko'taramiz endi. O'yla o'ynaymiz. ولاعة، حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة يا جماعة. يجيب فوق فوق، بس بيبقى فوق فوق، مرة واحدة قلبي عمال بيبم بم بم بم.